Assalomu alaykum. Siz bilan armiya hafta ichida yana birgamiz. Marhamat, mudofa.uz sayti orqali mazkur hafta davomida uzatilgan eng muhim xabarlarning qisqacha tafsilot bilan tanishing. Mazkur hafta sport xabarlariga boy o'tdi. Xususan, harbiy xizmatchi ayollar spartakiadasi yakunlandi. Mudofa vazirligi qo'shinlarida faoliyat yuritayotgan ayol harbiy xizmatchilar o'rtasidagi 2023 yilda o'tkazilgan spartakiadaning bosh sovriniga markaziy aloqa tarmog'i jamoasi loyiq ko'rildi. Ikkinchi o'rin havo hujumidan mudofa qo'shinlari va harbiy hava kuchlari qo'mondonligi jamoasiga nasib etgan bo'lsa, musobaqada ishtirok etgan 12 ta jamoa orasidan 3-chi o'rin Toshkent harbiy okrugi jamoasiga nasib etdi. Termiz shahrida Yoshlar ishlari agentligi Surxondaryo viloyati bo'limi hamda kuch tuzilmalari hamkorligida xavfsiz hayot uchun marafoni va harbiy vatanparvarlik bayram tadbiri o'tkazildi. Marafon musobaqasi davomida mahalliy yoshlar, kuch tuzilmalari harbiy xizmatchilari va turli yoshdagi fuqarolar yugurish, sportcha yurish hamda velopoyga yo'nalishlari bo'yicha o'zaro bahs olib borishdi. Marafon yakunida g'olib va sovrindorlar viloyat hokimiyati tomonidan qimmatbaho sovg'a va pul mukofotlari bilan taqdirlandi. O'zbekiston veteran jangchi faxriylari birlashmasi tashkil topganining 30 yilligi hamda cheklangan qo'shinlarning Afg'oniston hududidan olib chiqilganining 34 yilligiga bag'ishlangan faxriylar o'rtasidagi birlashma raisi kubogi mini futbol musobaqasining final uchrashuvlari bo'lib o'tdi. Finalgacha yetib kelgan Farg'ona, Xorazm, Jizzax viloyatlari hamda Toshkent shahri jangchi faxriylari g'oliblik uchun bahs olib bordi. Yakuniy natijalarga ko'ra 3-chi o'rinni Toshkent shahri, 2-chi o'rinni Jizzax viloyati va 1-chi o'rinni Farg'ona viloyati jamoasi qo'lga kiritdi. Jahon chempioni, Mudofa vazirligi sportchisi katta leytenant Davlat Bobonov Toshkent katta dubulg'a turnirining oltin medalini qo'lga kiritdi. Yaponiyalik Sanchiro Miraoga qarshi bellashgan judochimiz ajoyib g'alabaga erishdi va terma jamoamizga 2-chi oltin medalini taqdim qildi. Xabaringiz bor, O'zbekiston Respublikasi prezidenti Qurolli kuchlar oliy bosh qo'mondoni Shavkat Mirziyoyevning topshirig'iga binoan shu yilning 8 fevral kuni Mudofa vazirligining malakali harbiy xizmatchilaridan iborat tibbiy otryadi zilzilalar oqibatlarini bartaraf etishda yordam berish hamda zilziladan jabrlanganlarga tibbiy yordam ko'rsatish maqsadida Turkiya Respublikasiga jo'nab ketgan edi. Mazkur haftada O'zbekiston Mudofa vazirligining malakali harbiy xizmatchilari Toshkentga qaytib keldi. O'zbekistonlik harbiy xizmatchilar qariyb bir oy davomida zilzilalardan jabr ko'rgan turk xalqiga insonparvarlik yordami ko'rsatib, og'ir damlarda qo'llab-quvvatlab ularga kamarbasta bo'lishdi. Shu vaqt davomida ular jami 3860 nafar fuqarolarga tibbiy yordam ko'rsatdi. Chirchiq oliy tank qo'mondonlik muhandislik bilim yurtidagi quruqlikdagi qo'shinlarni havo hujumidan mudofa mutaxassislari malakasini oshirish o'quv kursida toifalangan obyektlarni qo'riqlash qo'shinlari qo'mondonligi tasarrufidagi harbiy qismlardan kelgan kichik mutaxassislar malakali ustozlar tomonidan 14 kun davomida tahsil oldi. O'quv kursida tinglovchilar 72 soatlik nazariy va amaliy mashg'ulotlarda ishtirok etib, havo hujumidan mudofa taktikasi, otish tayyorgarligi, maxsus texnik tayyorgarlik va boshqa fanlardan olgan nazariy bilimlarini muntazam ravishda dala o'quv maydonlarida amaliyotda qo'llab borishdi. Sharqiy harbiy okrug qo'shinlari qo'mondoni general-mayor Aybek Saidov 2000-chi yillarda Surxondaryo viloyatining Sariosiyo va Uzun tumanlaridagi terrorchilarga qarshi to'qnashuvlarda vatanimiz tinchligi va osoyishtaligini ta'minlashda jonbozlik ko'rsatgan qahramonlarimiz Bobur G'aniyev, Dilshod Asanov va Qahramon Madalimovlarning oila a'zolari bilan uchrashdi. Uchrashuv davomida qo'mondon ularni 8 mart xalqaro xotin-qizlar kuni bayrami bilan tabriklab, sovg'alar ulashdi. Shuningdek, markaziy harbiy okrugning Samarqand, Jizzax, Navoiy hamda Kattaqo'rg'on garnizonlaridagi harbiy xizmatchilar Sariosiyo va Uzun tumanlaridagi jangovar harakatlarda ishtirok etib qurbon bo'lgan, shuningdek, xizmat burchini bajarish chog'ida halok bo'lgan harbiy xizmatchilarning onalari, turmush o'rtog'i va qizlariga bayram sovg'alarini ulashdi. Mudofa vazirligi markaziy apparatida 8 mart xalqaro xotin-qizlar kuniga bag'ishlangan tantanali bayram o'tkazildi. Tantanada Mudofa vazirining o'rinbosari general-mayor Hamdam Qarshiyev, davlat hamda jamoat tashkilotlari vakillari va vazirlik tizimida faoliyat yuritayotgan ayollar ishtirok etdi. Tadbirda bir guruh harbiy va qurolli kuchlar xizmatchi ayollari Mudofa vazirining esdalik nishoni, namunali xizmati uchun va yosh avlodni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalashdagi faol ishtiroki uchun ko'krak nishonlari hamda qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlandi. Shuningdek, xalqaro xotin-qizlar kuni Markaziy harbiy klinik gospitali hamda Mudofa vazirligi qo'shinlarida ham keng nishonlandi. Urganch shahri
shahridagi Jaloliddin Manguberdi majmuasida Xorazm viloyatining eng faol 12 vatan tayanch atriyatlari a'zolariga ko'krak nishonlari topshirildi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Amudaryo, Beruniy, To'rtko'l va Ellikqal'a tumanlaridagi 8 vatan tayanch atriyati a'zolariga ham ko'krak nishonlari topshirish marosimi bo'lib o'tdi. El suygan estrada xonandalari va harbiy orkestr ijrosidagi kuy qo'shiqlar, faxriy qorovulning saf elementlaridan iborat ko'rgazmali chiqishlari tadbirlarga bayramona shukuh bag'ishladi. Yangi innovatsion loyihalar hamda kursantlarning zamonaviy ta'lim olishlarini jadallashtirish, harbiy xizmatchilarning malakasini oshirish va qayta tayyorlash borasida amalga oshirilayotgan ishlarni ko'zdan kechirish va yaratilgan sharoitlar bilan yaqindan tanishish maqsadida Mudofaa vazirining tarbiyaviy va mafkuraviy ishlar bo'yicha o'rinbosari general-mayor Hamdam Qarshiyev axborot kommunikatsiya texnologiyalari va aloqa harbiy institutiga tashrif buyurdi. Tashrif davomida vazir o'rinbosari harbiy institut faoliyati, kursantlarning ta'lim olishlari uchun yaratilgan sharoitlar, zamonaviy o'quv sinflari, ilmiy tadqiqot laboratoriyalari, Sohibqiron Amir Timur va Sulton Jaloliddin Manguberdi tematik sinflari, shuningdek, innovatsion loyihalar bilan yaqindan tanishib, ofitserlar, professor-o'qituvchilar va kursantlar bilan sohani rivojlantirish bo'yicha suhbat olib bordi. Toshkent shahar mudofaa ishlari boshqarmasi yig'in punktida muddatli harbiy xizmatga chaqirilgan fuqarolarni O'zbekiston Respublikasi qurolli kuchlari safiga kuzatishga bag'ishlangan tantanali marosim bo'lib o'tdi. Tadbirda Toshkent shahar harbiy okrugi qo'shinlari qo'mondonining birinchi o'rinbosari, Toshkent shahar hokimi o'rinbosari, Toshkent shahar mudofaa ishlari boshqarmasi boshlig'i, shuningdek muddatli harbiy xizmatga ketayotgan yigitlarning oila a'zolari va jamoatchilik vakillari ishtirok etdi. Vatan oldidagi muqaddas burchini ado etishga ahd qilgan yigitlar harbiy orkestr tomonidan ijro etilgan kuy va qo'shiqlar bilan kuzatildi. Fuqarolarni muddatli harbiy xizmatga jo'natish tadbirlari respublikamizning barcha hududlarida davom etmoqda. Do'stlik hamkorlikdagi O'zbek-Hind o'quv mashg'ulotlarining 4-chi mavsumi ham yakuniga yetdi. Hamkorlikdagi o'quv mashg'ulotlarining yakuniy qismida ishtirokchilar tomonidan 2 hafta davomida o'tkazilgan jangovar tayyorgarlik mashg'ulotlarining namoyishi tashkil etildi. Hindiston Respublikasining Uttarakhand shtatidagi Badlani qishlog'ida joylashgan 438-chi moto o'quvchilar polkida bo'lib o'tgan hamkorlikdagi O'zbek-Hind o'quv mashg'ulotlari davomida ikki mamlakat harbiy xizmatchilari o'zaro tajriba almashdi. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. O'zbekiston armiyasida amalga oshirilayotgan islohotlar va yangiliklar bilan Mudofaa vazirligi rasmiy veb-sayti hamda ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalari orqali batafsil tanishib boring. Muhim xabarlarning barchasi Armiya haftachida. Bizdan uzoqlashmang.